Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimiz sartaroshlik kasbida ishlatiladigan jihozlardan to'g'ri foydalanish. Bugungi mavzuimiz qaychidan to'g'ri foydalanish. Erkaklar sartaroshligida bizda 3 xil qaychi ishlatiladi. Ularning shakli har xil va ularning hamma qaychining nomi bor, ya'ni hozirgi ushlagan qaychimizning nomi oddiy qaychi. İkinci qayçımızın nomi tishli qayçı. Ya'ni ko'pchilik sartaroshlar uni arra qayçı deb nomlashadi. Buni nomi o'zi tishli qayçı. Va uchinchi qayçı bu qolgan qayçılarga nisbatan tig'i uzunroqligi. Qayçının ushlash qoidasini aytib o'taman. Hamma biladiki barmoqlarning nomi bor. Bosh barmoq, ko'rsatkich barmoq, o'rta barmoq, nomsiz barmoq va kenja kichkina barmoq. Nomsiz barmog'imizga qaychilardagi uzuklarga, ya'ni uzugimizning qaychining dumli uzuk tarafiga nomsiz barmoqni qo'yamiz. Va bosh barmog'imizni bo'g'imlarning yarimiga, birinchi bo'g'imning yarimiga olib kelamiz. Va qaychi shu holatda ishlashi bo'ladi. Ya'ni qaychining tepa qismi hech qanday harakat qilmaydi. Uyingizda yoki xonada har doim qo'lingizni chap qo'lingizni tayiga qo'yib, bosh barmoqni o'zining harakatini qilasiz. Buni ko'p marotaba takrorlasangiz, qo'l o'rganadi. Asosan qo'limizda bilaklar ishlaydi. Qaychi ushlayotganda tirsakni ko'tarilish kerak emas. Faqat bilaklar bilan qo'l barmoqlar harakat qila oladi. Bosh barmoq asosiy harakatda. Tishli qaychi ham xuddi shu holat, nomsiz barmoq uzukka dumli holatda. Bosh barmoq harakat. Tig' tomon hech qachon harakat qilinmaydi. Faqat tishli taraf sotiladi. Bu qaychilar kamdan kam ishlatiladi, ish jarayonida soch olishda kamdan kam ishlatiladi. Va uzun qaychi deymiz. Uzun qaychimiz asosan hech qanday dumlarga ega emas. Bir sizlarga sirini aytib o'taman. Qaychilar ya'ni vint darab deymiz, ya'ni atorga buraladigan taraf har doim sochga qaralib turishi kerak bo'ladi. U ham xuddi shu harakatda. Agar soch oladigan mashinka ishlamagan qoldi yoki bir ayrim texnik nosozlikda harakatsiz bo'lib qolganda, asosan uzun qaychi ishlatiladi. Erkaklar sartaroshlarda ham taroqlar katta rol o'ynaydi. O'tgan darsimizda bir ma'lumot aytib o'tgan edik, taroqlar ham farqi bor. Ya'ni birinchi taroqimiz. Taroqimiz qolgan taroqlarga nisbatan farqi bor. Buning taralish masofasi yirik bo'lgani uchun bunga nisbatan. Bu tarog'imizning raqami bir raqam deyiladi. Erkaklar sartaroshlarda asosan birinchi raqam deyilganda asosan bu tarog' ishlatiladi. Bu tarog' ya'ni soch olish tepasini soch qaychilash davrida rus tilida bir so'z bor, zahvat tushishi deyiladi. Ya'ni
zahvat qilib olish degan. O'zbek tilida sochni tutqich yoki qistirgich holatda barmoqlar bilan ushlaymiz. Ushlaganda shu taroq bizga yordam beradi. Hozir sizlarga kichkina bir holat ko'rsatib o'taman. Taroqlar yon tarafga taraladi, taralish osonligi va tutqich holati barmoqlar orasidan ushlanadi. Bu taroq birinchi raqamli hisoblanadi. İkinci taroq, endi buni modeli 8135 deyiladi. Taroqlar 1000 xili bo'ladi, lekin bu taroqlarda erkaklar asosan ishlatilgan taroqlardan ish quroli, asosiy ish qurollardan biri. Bu soch, bu taroq bu sochdan tepasiga umuman ishlatilmaydi. Asosan yon chekkalariga ishlov berilish uchun. Uchinchi taroq. Bu taroq qolgan taroqlarga yana farqli shundaki, tarash jarayonida har bir taroqning oraligi bizda to'lqinsimon. Qolgan taroqlarga nisbatan bu to'lqinsimon, bu oddiy taroq hisoblaymiz, bu masofasi kenglik taroq. Bu taroq ham sochi tepasiga zahvat ushi, ya'ni tutqich holatiga olib kelishga qulay. Ham yon tarafiga ishlov berishga ham qulay taroq. Yana bir taroqimiz bor, ya'ni bizda asosan sochchi yon ishlov berilganda soya chiqarish, ya'ni oqdan qoraytirib olib chiqish. Soch turmaklarini nomi bor, pull box, box degan ma'nodagi soch turmaklardagi asosan ishlatiladigan taroqlarning asosiy quroli ham mana bu taroq hisoblanadi. Buni taralishi zichligi, ya'ni soch tuk taraflariga va keng qalin bo'lgan soch tuklariga mo'ljallangan. Bularni ushlash qoidasini tushuntirib o'taman. Taroqlar ham chap qo'lda, ham o'ng qo'lda ser harakat bo'lishi shart. Soch olish davri paytida ya'ni chap qo'lingizda bo'lsa, ichkaridan tursin, soch bo'yin qism yoki tukla olishda shunday harakatda bo'lishi shart. Taroqlarning ushlash qoidalari uncha ko'p emas. Asosan asosiy ildizi bizda ikki xil ko'rinish bo'ladi. Ya'ni pastga qaratish va yuqoriga qaratish. Pastga qaratish asosan sochchi tutqichlardan, ya'ni barmoqlar orasidan tutqichdan ushlash uchun asosan pastga qarab taralish va bo'yinga taralish. Yuqoriga qarashi asosan mashinka soch olishda yoki qaychida soch olishda ikki harakati bor. Endi ustaraga o'tsak, ustaramizda ham bu hozir bizda xavfsiz ustara nomlanadi. Buni xavfsizligi bu ya'ni tig'ni ajratib olishimizga xavfsiz deb nom beriladi. Yana shunday ustara borki, xavfli, u hech qanday tig' almashtirilmaydi va bilsanglar, qadimda u tig'lar faqat chaqlangan bo'lardi. Hozir bu takomillashgani uchun tig'lar almashtiriladigan ustara, ya'ni xavfsiz ustara deb nom beriladi. Xavfsiz ustaramizda ishlatish qoidasini tushuntirib o'taman. Har bir mijozga xizmat ko'rsatil bo'lgandan keyin ustarada spirt bilan
tozalab, keyingi mijozga tig'i almashtirishimiz shart. Bitta tig'ni 2-3 mijozga ishlatish qat'iyan man etiladi. Buni qoidasi. Avvalo bu shogirdlarga to'liq ma'lumot berish uchun ustarani biror ustiga berishdan oldin uni yopiq holatda berishingiz shart. Bu eng xavfsiz holat. Va ushlagan davrda, ya'ni tutqich deymiz, mana bu ushlaydigan joyimizda ustarani bizda rus tilida o'zi priyom deyiladi, ya'ni holatlari 3 xil holatimiz bor. Soqol olishga 3 xil holat ishlatiladi. Bo'yin tekislash, ya'ni chekkalashlar, quloq chetkalarini, ya'ni viski, babat taraflan ishlatish uchun 3 xil holat ishlatiladi. Avvalo ustarani ham to'g'ri harakat qilishingiz kerak. Ko'rasizlar, ham dastasi bilan va tutqichni o'rtasida ikki barmoq bilan ushlab turaman. Buni o'zi holatini barmoqlar orasida 3 xil holat qilib. Oz ko'rinishi menga. Birinchi holat, ikkinchi holat, ikkinchi holat, uchinchi holat. Buni ko'p marotaba qaytarishingiz kerak. Yana bir qaytarib o'taman, ko'rsataman. Birinchi holat o'zingizga tig' sizga qarab tursa, birinchi holat. Ya'ni tig' o'ng tarafga qarab tursa, ikkinchi holat. Tig' uchinchi, ya'ni chap tarafga qarab tursa, uchinchi holat. Uning ushlash qoidasida, ya'ni sizlarga bir qiziq bo'lgandek, dum. Dumga eng kichkina barmoq ham yordam beradi. Eng kichkina barmoq ham yordam beradi. Bosh barmoq tutqichni ushlab tursa bo'ldi. Soqol olishda ham, bo'yin tekislashda ham har bir bu kasbga kirayotgan sartarosh geometriyani yaxshi bilish kerak. Geometriyada deganimizda buni gradusi bor, ya'ni tig'ni qo'yish gradusi. 45 gradus deyiladi yoki 30 gradus. Soqol olishga mo'jallash. Agar mijozga tikka olib kelsangiz, uni kesib qo'yishingiz mumkin. Uni shu holat, tikka holatda olib kelsangiz, hech narsa harakat bo'lmaydi. Bunday xuddi shu. E'tibor bilan beringlar. Kenja barmoq dumni orasida ushlab turibdi. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat. Tikariga kirgan. Tig'imiz o'ng tarafga qarab turibdi. Mana. Ikkinchi holat. Uchinchi holat. Tig' tutqichdan kichkina barmoqni olib bu holatga qo'yamiz. Bu uchinchi holat. Ya'ni soqol olishda asosan ishlatamiz. Agar soqolda bu holat ishlatsangiz, uning mijozingizni kiyimiga yoki qo'ygan sochingizga sizga xalaqit berib qolishi mumkin. Shuning uchun bunda holat ikki holat turish kerak. Yana asosiy qurollarimiz soch qurut bosh yuvib qurutish davrida, ya'ni soch turmaklash davrida ikki taroq asosan ishlatiladi. Ya'ni uqaluvchi taroq va ikki tomonlamali taroq holat. Uqaluvchi taroq bosh yuvilgandan keyin soch quritib bo'lingach, mijoz agar turmakni talab etmasa, mijozlarga uqaluvchi taroq tavsiya etiladi. Soch turmaklashga, ya'ni mijoz bosh yuvdirib bo'lgach, mijoz sizdan soch turmaklashni talab etsa, ya'ni ikki tomonlamali taroq tavsiya etiladi. Erkaklar sartaroshda. Uni ham tushuntirib o'taman. Bu taroq ham ikki qo'lda bajarilish oson bo'lishi kerak. Har kuni bu taroqlarni aylantirib turish kerak barmoqlarni. O'ng taraf, chap taraf. Sababi, agar qo'lingizda fen bo'lsa, quritish jihozi bo'lsa, unda sochni ushlash, ya'ni zahvat tushishning momenti deymiz, ya'ni sochni ilish davrida
Bunu kurutuş için taraqqa doğru faydalanışımız gerek. Yelki ko'tarilish kerak emas. U yelki ko'tarilmasa soch ko'tarilmaydi. Taroqni o'zing ko'tarish uchun sendan foydalansa bo'ladi. Hatto o'ng qo'lda ham shu holatda ushlanadi. Yani o'ng qo'limizda ham taro tirsaklar ko'tarilmagan holatda ya'ni zahvat tushni moment, ya'ni ushlash bir payti davrini ushlab, soch quritiladi va turkmaklashga tayyorlanadi. Agar bu joy soch turkmaklash degan turkmaklashni kerak emas desa, uqaluvchi taroq, ya'ni rus tilimizda massajni rashoska. Hurmatli tinglovchilar, bu asosiy videoda ko'rsatib o'tilgandek taroqlar bilan qaychi, ustara va yana bir jihozimiz bor, soch olish mashinkasi. Soch olish mashinkasi hozirgi davrga kelib takomillashgan. Oldinlari bilsanglar simli bo'lardi, endi hozir simsiz, ya'ni ichida batareya bilan ishlaydi. Bu ham bir dolzarb, hozirgi bir qulay holatda yaratilgan degan bo'ladi. Har bir soch olingandan keyin mijozga har bir xizmat ko'rsatib bo'lgandan keyin ya'ni bizda qoqish, ya'ni sochni oralab qoqib o'tish kerak degan holat bo'ladi. Buni esdan chiqarmanglar, sartarosh ham virus tashuvchilar turkumiga kirib qolinadi. Sababi hech qaysi mijozni bilmaysiz qanday kasalliklarga ega bo'lgan. Har bir mijozdan keyin boshing ketishini, qaychini dezinfeksiyalash kerak. Xo'p, qaychilar mashinkalarimizda tishi ham po'latdan yasalgan, qulay. Ya'ni soch olishi qalinligi, ya'ni kalta qilib olish yoki uzun qoldirish bu sartarosh qo'lida, lekin sartarosh ham sal salamadi, lekin ijodiy ish bo'lishi kerak. Ijodiy bu ishga, ya'ni ishlab chiqaruvchilar tomonidan qulaylik nasadga ham tavsiya etishadi. Nasadga degani, ya'ni maxsus anjom degan bo'ladi. Bu nasadga bizda ko'p joylarda soch qalin qoldirish yoki kalta qilib qoldirish shu bizga qulayroqligi yaratilgan. Bulardan doğru faydalanışlı gerek. Haftada haftada bir madde bu seyem bunu dezinfeksiya takılış ile şart. Yani paraşok sularda yok klor sularda yük koyuşlu gerek. Buna oralarda asosan yağ yığılıp oladı. Köpçülüğü yaş sartıroşla bunu uzun ve kalınlığına acıratmayı kalışadı. Yani saçı caz talep etken 1 santimetrli soch olish kerak desa, shogirdlar yo'q haddan tashqari kalta qilib qo'yadi yoki uzoq qo'yadi. Misol uchun 1 santimetr qoldirishimiz uchun mana qo'limizda nasadga raqam 3 o'zi yaratilgan raqam 3. O'zi 1 santimetr deb yozilgan. Ya'ni 10 mm. Agar tishimizni mashinka tishini eng oxirgi boshlang'ich holatiga qo'yib qo'ysak, ya'ni nulovoy deb qo'ysak, mana bu holat 1 santimetr qilib qoldiradi. Agar mijoz sizga bir uzunroq qoldirishni talab etayotgan bo'lsa, ya'ni 1.5 santimetr. Eslatib o'taman, 4-chi raqamli nasadkada 13 mm, ya'ni 1 santimetr 3 mm qalinlikda soch qoldirishga qodir. Aytib o'tganimdek, tishi
Başlangıç halatını iriləşdirsək, qalınlığı 5 mm qoşulur. Saçı uzunluğu 1,5 cm qaldırır. Fakat onunla uzun etibar bilan qarab, ishlov berilsa bo'ladi. Yana bir ma'lumot eslatib o'taman. Mashinkalar hammasi, ya'ni biz ham tilimizda aytamiz, boshlang'ich, ya'ni ter nolovoy deymiz, ya'ni ter tuklarini olib qo'yish mashinkalarimizni ularga ham moslashgan, ya'ni xavfsiz ustarani bajaruvchi maxsus, ya'ni trimerlar hisoblanadi. Soqol olishga soqol olish darajasidagi tekislik qoldiradi. Lekin qat'iyan man etiladi. 14 yoshgacha bo'lgan bolalarda soqol, ya'ni soch viski tarafini, bo'yinni ustarada ishlatish mumkin emas. Bugungi darsimiz shulardan iborat. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr.